Assalomu alaykum. Amir Temur va To'xtamishxon o'rtasida bo'lib o'tgan Qunduzcha jangi va Terek daryosi bo'yida bo'lib o'tgan ulkan janglar haqida to'liq ma'lumot berishga harakat qilamiz. Kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Agar video yoqsa, albatta like bosing. Bu bilan siz bu mavzudagi videoni boshqalar ko'rishligiga ham sababchi bo'lasiz. Amir Temur To'xtamishga qarshi 3 marta qo'shin tortishga majbur bo'ldi. 1389-yilda Jizzaxning Achiq mavzeida, 1391-yilning 18-iyunida hozirgi Samara bilan Chistopol shaharlari oralig'ida joylashgan Qunduzcha daryosi vodiysida, 1395-yilda esa Shimoliy Kavkaz Terek daryosi bo'ylarida To'xtamishxon va Amir Temur o'rtasida janglar bo'lib o'tgan. Oltin Orda davlatiga 1360-yildan 1380-yilgacha bo'lgan davrda 16 ta xon kelib ketdi. Ularning birortasi ham davlatni eski qudratli kunlariga qaytara olmadilar. Chunki bir tomondan boylarning, bir tomondan malikalarning taxt uchun kurashlari qonli kurashga aylanib ketayotgan edi. Bundan foydalangan Polsha, Litva o'z mustaqilligini e'lon qildi. Ortidan Dashti Qipchoqdagi tatar beylari ham isyon qilishdi. Litvaliklar Oltin Ordani bir qancha yerlarini o'zlarinikiga qo'shib olishdi. Litvani bu harakatlaridan ta'sirlangan ruslar Dmitriy Danskiy boshligida ilk bor 1380-yili Oltin Orda qo'shinlariga qarshi muvaffaqiyatli harakat qilishdi. Oltin Orda g'arbida bu voqealar kechar ekan, sharqda Chig'atoy ulusi parchalanib, o'rniga Amir Temur boshligida Temur davlati qurilgan edi. Amir Temur Chig'atoy ulusida o'z hokimiyatini qurib, parchalanayotgan va zaiflashayotgan Ilxaniylar davlatini ham o'z mamlakati safiga qo'shib olayotgandi. Bir so'z bilan aytganda, Temur kuchli davlat tuzib bo'lgandi. To'xtamishxon Oltin Orda taxtiga chiqqan payti davlatda inqiroz hukm surayotgan edi. Bu inqiroz Berdibek xon o'z otasi va bir qancha qarindoshlarini o'ldirishi bilan boshlangan va 1380-yilgacha davom etayotgan edi. Bu vaqtda 16 dan ziyod hukmdor taxtga chiqishiga qaramasdan haqiqiy hokimiyat Mamay Mirzo qo'lida edi. To'xtamishxon otasi To'yxo'ja o'g'lonni o'sha paytda Jo'ja ulusi boshida bo'lgan O'rusxon o'ldirtirgan edi. Otasini o'limidan so'ng To'xtamishxon Chig'atoy ulusida hokimiyatni qo'lga olgan Temur oldiga qochib o'sha yerda panoh topdi. Amir Temur ham Dashti Qipchoq hukmdori O'rusxonni o'rniga To'xtamishni taxtga qo'yishni maqsad qilgandi. Temur To'xtamishni juda yaxshi kutib oldi. Bir podshoh shahzodaga qanday muomala qilsa, Temur ham To'xtamishga shunday muomala qildi. To'xtamishxon Oltin Orda taxtini olish uchun Temurdan nima kerak bo'lsa hammasini oldi. Ot, oltin, o'tov, yem-xashak, oziq-ovqat va xizmatchilar. Temur tomonidan berilgan bu narsalar To'xtamishni taxt kurash uchun eng kerakli narsalar edi. Temur Utror va Sarvon viloyatlarini To'xtamishga berdi. Lekin u yerda hokimiyat O'rusxonda edi. Shunday qilib To'xtamishxon Oltin Orda uchun taxt kurashishini boshladi. To'xtamishxon Oltin Ordaga ilk bor qaytganda O'rusxonning o'g'li Qutlug' Bug'a qo'shini bilan urushishga to'g'ri keldi. Qutlug' Bug'a bu jangda o'ldirildi. Qutlug' Bug'ani o'ldirilgandan g'azablangan olomon To'xtamishni bor narsasini taladilar. Mag'lubiyatga uchragan To'xtamish yana Temur oldiga keldi. Amir Temur yana unga taxt uchun kurashishga nima kerak bo'lsa hammasini berdi. Temurdan olgan yordamlari bilan ikkinchi marotaba Oltin Ordaga kirdi. Bu safar O'rusxonning ikkinchi o'g'li To'xtaya va bir qancha shahzodalar va amirlar boshchilik qilayotgan qo'shin bilan urushdi. Bu safar ham mag'lubiyatga uchrab, ming bir mashaqqat bilan qochib qoldi. Qochar ekan Sirdaryoni suzib o'tishga to'g'ri keldi. Temurning yaqin odamlaridan biri To'xtamishni jarohatlangan holida topdi va To'xtamishni Temur oldiga, ya'ni Buxoroga olib keldi. Temur bu safar ham To'xtamishga yaxshi muomala qildi. Oltin Orda qo'mondonlaridan biri O'rusxondan qochib Temurdan panoh topdi. Kelgan qo'mondon O'rusxon Temur davlatiga urush qilmoqchi ekanligini aytdi. Oradan bir oz vaqt o'tib O'rusxondan elchilar keldi. Kelgan elchilar To'xtamishni berishini, yo'qsa jang bo'lishini aytdilar. Temur esa o'zidan himoya istab kelganini bermasligini, kerak bo'lsa jangdan chekinmasligini aytdi. Elchilarni kuzatib, Temur darhol askarlarini to'plab yo'lga chiqdi. O'rusxon ham allaqachon jang uchun yo'lga chiqqan edi. Temur askarlari bilan O'trorga keldi. O'rusxon O'trordan uncha uzoq bo'lmagan, Suvnoqqa keldi. Raqiblarni orasi juda yaqin edi. Ikki lashkar urush uchun tayyorgarlik ko'rar ekan, havo birdan sovib ketdi.
qor va sovuq sababidan raqiblarni harakat qilishlari imkonsiz edi. Ikki katta qo'shin 3 oyni urushlarsiz kutib o'tkazishdi. Faqatgina elchilarni o'zaro muzokaralaridan so'ng ikki taraf ham o'z mamlakatlariga qaytib ketdilar. Timur tarixchilari bu voqealardan so'ng Uruzxonni vafot etganini yozib qoldirganlar. Faqatgina Uruzxonni o'limiga bu voqealar ta'sir qilgan yoki qilmagani to'g'risida bizda biror fakt yo'q. Uruzxonni o'lim xabari Temurga yetib kelishi bilan To'xtamishga yana kerakli yordamlarni berib, Oltin O'rdaga yo'lladi. Bu To'xtamishga berilayotgan 4-chi yordam edi. Uruzxonni o'rniga To'xtoy Oltin O'rda taxtiga o'tirgandi. To'xtoydan so'ngra taxtga kelgan Temur Malik To'xtamish bilan jang qildi. Bu jangda ham To'xtamish yana yengilgandi. Amir Temur sovg'a qilgan chopar otda qochib qolib, jonini zo'rg'a qutqargandi. Odatdagidek Temur To'xtamishni xushnudlik bilan kutib oldi. Butun kamchiliklarini bartaraf etdi. Temur Uruzxonning o'g'li Temur Malik ko'ngil xushlik qilib yurganini, mamlakatda norozilik hissi yuqori ekanligini o'rgandi. So'nggi xabarlardan so'ng Temur To'xtamishga 5-chi marta kerakli yordamlarni berib, Oltin O'rdaga yubordi. To'xtamishga yordam sifatida Amir Temur yetuk qo'mondonlarini ham qo'shib jo'natdi. Bu qo'mondonlar bilan Suvnoqqa kelib, To'xtamishni taxtga o'tkizdilar. Bu voqealar bo'lar ekan, Temur Malik qish mavsumi bo'lganligi uchun Kartalda qishlayotgan edi. Tezda Suvnoqqa kelgan Temur Malik To'xtamish bilan jang qildi, lekin mag'lubiyatga uchradi. To'xtamish Oltin O'rdada ilk bor g'alabasini qo'lga kiritgandi. Bu g'alaba xabarini O'rusxo'ja Temurga yetkazganda, Temur bu xabarni olib kelgan elchiga ko'pdan ko'p hajalar berdi. To'xtamish xon qishni Suvnoqda o'tkazdi. Bu vaqt davomida butun Oltin O'rdani qo'lga kiritish uchun qo'shin to'pladi. To'xtamish xon Suvnoqda o'z xonligini e'lon qilib, nomidan tanga bostirdi. Keyingi yil ham tayyorgarlik bilan o'tdi. Birinchi marta Uruzxonni o'g'illari ustidan g'alaba qozonib Dashti Qipchoqqa egalik chiqqan edi. Butun Jo'ji ulusiga xon bo'lishi uchun G'arbiy Dashti Qipchoqni ham qo'lga kiritish kerak edi. Buning uchun Oltin O'rda xonidan ham qudratli bo'lgan Amir Mamayni yengish kerak bo'lardi. Amir Mamay podshohlar oilasidan bo'lmagani uchun mamlakatni qo'g'irchoq xonlar bilan boshqarardi. Jonibek xonning qiziga uylangan Amir Mamay 1359-yildan boshlab Jo'ji ulusining g'arbiy qanotini boshqarardi. Bunday qudratli amirni yengish To'xtamish uchun oson emas edi. Lekin To'xtamishni omadi kelgandi. Amir Mamay To'xtamish bilan qarama-qarshi kelmasdan bir qancha vaqt muqaddam rus knyazliklari bilan jang o'tkazib, jangda mag'lubiyatga uchragandi. Bu jang ikki tarafga ham og'ir talofatlar keltirgan. Bu voqealardan so'ng Qrimga kelgan Amir Mamay qo'shin to'plab ruslar ustiga urush boshladi. Lekin o'zi bilan jang qilish uchun To'xtamishni kelayotganini xabari keldi. Oltin O'rda davlatini ikki qo'shini, biri xon, biri Amir boshchiligida 1380-yil Don daryosini 40 irmog'ini bo'ylarida jang qildilar. Bu urushda To'xtamish g'alaba qozondi. Mamay Qrimga chekinishga majbur bo'ldi. Lekin To'xtamishning yonidagi xazinalarni qo'lga kiritish uchun jenevezliklar Mamayni o'ldirdilar. Qarq bo'yidagi jang To'xtamish uchun ham, Oltin O'rda uchun ham muhim bo'lgandi. Bu g'alabadan so'ng To'xtamish Oltin O'rdani butun hududlariga hokim bo'ldi. 20 yillik taxt almashuvlaridan so'ng va nihoyat Chingizxon naslidan bo'lgan bir xon Amir ustidan g'alaba qozondi. To'xtamish bu voqealar ortidan Saroy, Astraxan va Qrimda hokimiyatini bildirgan 1380-yilni ko'rsatayotgan tangalar chiqartirgandi. To'xtamish xon bu zafardan keyin Latviya knyazligi, Moskva knyazligi va boshqa knyazlarga Mamayni yengganligi to'g'risida xabarlar jo'natdi. Knyazlar To'xtamish xonning yoniga kelmadilar. Faqatgina hadiyalar va elchilar jo'natdilar. Ruslar tobeliklarini ifoda etsalar-da, Oltin O'rdaga doir avvalgidek kelishuvlarga amal qilmasliklari to'g'risida To'xtamish xonda shubha uyg'ondi. Moskvaga jo'natilgan elchisini Nijni Novgorodgacha borib, elchilik vazifasini bajarishiga to'sqinlik bo'lishi bilanoq Moskvaga o'z hokimiyatini qabul qildirish uchun yo'lga chiqishi kerakligini tushunib yetdi. Amir Temur yordami bilan taxtga chiqqan To'xtamish xon ozodlikka erishgan rus knyazliklari ustidan safarga chiqqandi. Bu knyazliklarni boshini birlashtirgan Moskva knyazligini itoatiga oldirish uchun Moskva yo'lida chodirni tikdi. Safar xabari Moskvaga yetib bormasin deb butun karvonlarni to'xtatib, savdogarlarni asir oldi. Moskvada esa vaziyat tanglashayotgandi.
Shahar amaldorlari Moskva kinyazi Dmitriy Danskiyga taslim bo'lishni tavsiya qilishardi. Danskiy esa amaldorlarni taslim bo'lish takliflarini rad qildi. Moskva shahrining devorlariga va ega bo'lgan qurol-aslahalariga ishonardi. Bir qancha vaqt avval Latviya kinyazi Moskvani qamal qilib, qo'lga kirita olmagandi. Shu sababdan Danskiyni ishonchi qatti edi. Dmitriy askar to'plash bahonasi bilan shahardan ayrildi. Uning shahardan ketishi ortidan qalada vaziyat yanada og'irlashdi. Qaladagi quyi tabaqa boylarga hujum qildi va shahar nazoratini qo'lga kiritdilar. Shahardagi vaziyatni qo'lga kiritganlar Dmitriy Danskiyni xotinini qo'yib yuborib, shahar himoyasiga o'tdilar. To'xtamishxon qo'shini 1382 yil avgust oyida shaharni qamal qilishni boshladi. 3 kunlik qamaldan so'ng To'xtamishxon qalaga kirishga muvaffaq bo'ldi. Bu yerda rus tarixchilari To'xtamishxonni shaharga xiyla bilan kirganligi haqida turli xil bir-biriga zid keladigan voqealarni to'qib chiqarishgan. Shaharga kirgan To'xtamishxon davlat xazinasini qo'lga kiritdi. Moskvani bosib olgani haqidagi xabar Tver kinyazi qulog'iga yetib borishi bilan Tver kinyazi To'xtamishxonga qimmatbaho sovg'alar va elchilar jo'natdi. 1383 yili butun kinyazlar To'xtamishxon huzuriga kelib, o'z tobeliklarini bildirdilar. Endi navbatda esa arosatda bo'lgan Xorazm va Ozarbayjon mintaqalari turardi. Boshqa tomonda esa Xorazmda vaziyat o'zgarib, Chig'atoy va Ilxaniylar o'rnini Temur egallagandi. Amir Temur bu voqealar bilan shug'ullanar ekan, To'xtamishxon Ozarbayjonga qarab yo'lga tushdi. Sultoniyada bo'lgan Ahmad Jaloyir Temurga qarshi chiqolmasdan Bag'dodga chekindi. Amir Temur Sultoniyaga kelib, shaharni va qalani qo'lga kiritdi. Shirozdan olib kelgan Soniy Odilga Tabriz va Sultoniyani boshqaruvini berdi. Shunday qilib bu yerlar Temurning nazoratiga o'tgandi. Amir Temur bu safarlardan so'ng Samarqandga qaytib, yozni Samarqandda, qishni Oqsaroyda o'tkazdi. To'xtamishxon Tabrizga ko'z tikkandi. Tabriz Temurniki ekanini bila turib, To'xtamishxon Tabrizni qamal qildi. To'xtamishxon qalaga kelganda qish hukmron edi. Oltin O'rda qo'shinlari qalani bir hafta qamal qildilar. Bir haftadan so'ng shaharni qo'lga kiritgan To'xtamishxon shahardagi butun boyliklarni 10 kun davomida to'plab, poytaxt saroyga olib ketdi. Shomining qaydlariga ko'ra, bu voqealardan Amir Temur qattiq xafa bo'ladi. Tabriz bir qancha vaqt xarob holida qolgandan so'ng, Amir Temur yordami bilan shahar tuzatilib, xalq takror shaharga joylashtirildi. Avval ham Oltin O'rda xonlari va Chig'atoy xonlari o'rtasida bo'lgan bu muammo endi To'xtamishxon va Amir Temur o'rtasida kechayotgandi. To'xtamishxonni Amir Temur davlatiga bostirib kirib, Mavrunnahr daryolarini talon-taroj qilishi Amir Temur uchun yozilgan zafarnomalarda aytilgandek, To'xtamishxonni bu harakati xiyonat deb nomlanardi. Bunga sabab deb To'xtamishxonning yonidagi beyliklarni ta'siri deb ko'rsatilardi. Bu beylar To'xtamishxonga Amir Temurga qarshi bo'lishni tavsiya qilishardi. To'xtamishxonni atrofidagilar uni Jo'ji ulusini xoni ekanligini, Temur esa davlatni qilich kuchi bilan olganligini aytishardi. Bu vaziyatga To'xtamish Chingizxon naslidan kelgani uchun xon bo'lishga loyiq edi. O'z fikricha bu masalada Temurdan ustun edi. Amir Temur bilan To'xtamishxonni qarama-qarshi kelishi bo'ladigan ish edi. Chunki ikki tarafda ham ularni bir-biriga qayraydiganlar topilar edi. 1387 yili Amir Temur safarga chiqdi. To'xtamishxonning askarlari Darbond yo'lida kelayotganlarini xabari keldi. To'xtamishxon askarlari yaqinlashganda Amir Temur ularga qarshi tezkor razvedka bo'limini jo'natdi. Faqatgina jang qilmaslikni, vaziyatni o'rganib qaytishlari haqida qat'iy buyruq berdi. Ularni ortidan esa o'g'li Mironshoh Mirzoni jo'natdi. Avval borganlar Kura daryosidan o'tishlari bilan To'xtamishxonning askarlari bilan to'qnashdilar, lekin jang qilmasdan chekindilar. Orqalaridan esa To'xtamishxonning askarlari kelganliklari uchun ikki taraf o'rtasida jang boshlandi. Mironshoh boshchiligidagi Temur askarlarining yetib kelishlari bilan esa To'xtamishxonning askarlari chekinishga majbur bo'ldi. Mironshohning askarlari To'xtamishxonning bir qancha askarlarini asir olib, Temur huzuriga jo'natdi. Temur esa bu askarlarni ozod qilib yubordi. Sababi esa Temur tinchlik xohlayotgan edi. Sharafiddin Aliyazdiga ko'ra, Temur va To'xtamish o'rtasida ota va o'g'il munosabatlari bo'lib, Temur To'xtamishxonni o'z o'g'lidek ko'rardi. Shu haqda To'xtamishxonga Temur nasihatomuz xat yozgandi. Sharafiddin Aliyazdi Temurni xati haqida shunday yozadi: "Oramizda ota va o'g'il haqqi bo'lgani bois, nega bunday yoqimsiz harakatda bo'lyapsan? Nima uchun askarlaringni musulmonlarni talash uchun jo'natyapsan? Bundan keyin bunday ish qilma. So'zingga sodiq qol", deb yozgan aytiladi.
Ko'rinishidan bu xati bilan Amir Temur maqsadiga yeta olmadi. Chunki Movarounnahrda xuddi shunday yana talon-torojlar bo'lib o'tdi. Amir Temur Shirozda fors yerlarini qo'lga kiritish bilan mashg'ul ekan, 1383-yili katta bir qo'shin Movarounnahrni talon-toroj qildi. Afsuski bu bosqinchilikni qilgan To'xtamish xon edi. Suvnoqdan o'tib Sabranni qamal qildilar. Sabran qo'mondoni Temurxo'ja Oqbuka muvaffaqiyatli tarzda shaharni himoya qildilar. To'xtamish askarlari qalani qo'lga kirita olmasliklarini tushunib yetgach, boshqa tomonga yo'l oldilar. Amir Temurning o'g'li Umar Shayx Mirzo bu paytda Andijonda edi. Umar Shayx to'plagan askarlari bilan Sayxundan o'tib To'xtamishni askarlari bilan jang qildi. O'tror atrofida bo'lib o'tgan jangda Umar Shayx Mirzo yengildi. Mag'lubiyatga uchragan Umar Shayx Andijonga chekinishga majbur bo'ldi. To'xtamishxon askarlari Movarounnahrga kirdilar. Mintaqadagi amirlar bu qo'shinga qarshi hech narsa qila olmadilar. Iloji yo'q Samarqandga chekinib, shaharni himoya qilishga qaror qildilar. Xorazm tomondan kelgan To'xtamishni bir qism askarlari Buxoroga kelib shaharni qamal qildilar. Qalani qo'lga kirita olmasalar ham butun Movarounnahr diyorlarini taladilar. Bu xabar Amir Temurga Shirozda ekanligida yetib bordi. Tezlik bilan Amir Usmon Abbosni Samarqandga jo'natdi. O'zi esa Shiroz, Isfahon, Kirmon nazoratiga odamlar tayin etgandan so'ng 1388-yili yanvar oyida Samarqandga qarab yo'lga tushdi. Amir Temur Movarounnahrga kelish ortidan To'xtamishni askarlari Xorazmga qarab chekindilar. Bir qismi esa Dashti Qipchoqqa qarab qochdi. Amir Temur qo'mondonlarini To'xtamish askarlari ortidan jo'natdi. Bo'lib o'tayotgan bu voqealar jang bo'lishini bildirib turardi. Ikki taraf ham bir-birini kuchini juda yaxshi bilishardi. Faqatgina jang uchun qulay fursatni kutishayotgandi. Buning uchun Temur To'xtamishni ustiga yurish qilishidan avval Xorazm mintaqasiga kirdi. 1388-yili 5-chi marta Xorazmga qadam bosdi. Amir Temur Urganchni qo'lga kiritib, aholisini Samarqand tomonlarga jo'natdi. Shaharni yiqitib o'rniga arpa ekishga buyruq berdi. 1388-yilning oxirida To'xtamish rus, balgar, qipchoq, cherkes, kafa, qirim, olan, aznoq kabi millatlardan tashkil topgan katta qo'shin bilan Amir Temur ustiga yurish boshladi. To'xtamish qo'shini tezkor bo'limi Dolg'amish o'g'lon boshchiligida Xo'janddan o'tib Umar Shayx Mirzo bilan to'qnashdi. Bu jangda Amir Temur askarlari g'alaba qozondi. Balx, Qunduz, Badaxshon va boshqa viloyatlardan kelgan askarlar Temurga qo'shilib, Amir Temurning buyrug'i bilan safar qilinadigan yerlarni tuzatdilar va bir qancha ko'priklar qurdilar. Qo'shin daryodan o'tib, To'xtamish askarlari ustiga yurish qildi. To'xtamish askarlari chekinishga majbur bo'ldi. Chekinar ekan butun mintaqani talon-toroj qildilar. Amir Temur ularni orqasidan askar jo'natdi. Lekin katta jang bo'lmadi. Asosan mayda janglar bo'lib o'tdi. 1390-yili Amir Temur Samarqanddan Dashti Qipchoqqa borish uchun yo'lga tushdi. Avval ko'prik qurilgan Xo'jand shahridan o'tib, Amir Temur Toshkentda dam oldi. Bu orada Miron Shoh Mirzo Xuroson askarlari bilan kelib otasiga qo'shildi. Bu yerda qo'shinni tartibga keltirib, askarlarni butun ehtiyoji qondirildi. Amirzoda Pir Muhammad va Shohruh Mirzo mamlakatni himoya qilish uchun shu yerda qoldirildi. Temur lashkarlari yo'lga tushdi. O'tror yaqinida To'xtamishni elchilari keldi. Shiddatli qor va yomg'ir sababidan bir necha kundan so'ng elchilarni Temur huzuriga kiritdilar. Elchilar hadiya sifatida 9 ta ot, 1 ta ov qushi keltirgandi. Temur ov qushini qo'liga oldi, lekin unchalik e'tibor bermadi. Uchrashuvda elchilar To'xtamishni kechirim so'ragan xatlarini o'qib eshittirdilar. To'xtamish Amir Temur padari va vali ne'mati darajasida bo'lganini, xatolarini ba'zi yomon niyatli odamlar sababidan qilganini, bundan buyon itoat qilishini va odob doirasidan chiqmasligini bildirardi. Temur bu xabarga qarshi o'laroq elchiga qarata To'xtamish panoh so'rab kelganda unga nisbatan o'g'li kabi munosabatda bo'lganligini, Urusxonga qarshi jang qilishi uchun askar, ot va bir qancha yordam berganligini, shu sababli askarlarini bir qanchasi u sovuq o'lkalarda o'lganligi haqida gapirdi. Amir Temur so'zida davom etib, "Men yordam berdim. O'z ulushini Urusxondan tortib olib, To'xtamishga berdim. Uni kerakli narsalar bilan ta'minladim. Shularning orqasidan Jo'jo'lisida xonlik qurdi. Davlat Allohning lutfidir, ammo sabab bo'lgan menman." Davomli tarzda unga nisbatan shafqatli va odil suratda ish olib bordim. "Meni ota dedi. Davlatga va qudratga ega bo'lishi bilan ihson va ne'matni unutdi.
o'g'illik haqqini bajarmadi. Biz Fors va Iroq yerlarini qo'lga kiritish bilan mashg'ul ekanligimizda isyon yo'liga o'tdi. Askarlarini jo'natib bizni diyorlarni xarob qildi dedi. Shuningdek, Amir Temur yana To'xtamishdan yaxshilik ko'rmaganligini, unga ishonmasligini aytdi. Bizni o'ylashimizcha To'xtamish bu yerda vaqtdan yutishga harakat qilardi. O'z o'rnida Amir Temur ham buni tushunib turgandi. Temur To'xtamishdan eng katta beylardan bo'lgan Oqbek Qo'ng'irotni so'radi. Temur aslida ilojsiz narsani so'rayotgan edi. Shu sababdan ham urush bo'lishi aniq edi. Temur xavfsizlik yuzasidan elchini hibsga olgandan so'ng 1391-yil fevral oyida yo'lga tushdi. Temur bu safar yo'lida 3 hafta yo'qotdi. Bu yo'lchilik davomida suvsizlikdan juda ko'p hayvonlar o'ldi. Temur Miyali daryosi bo'yiga yetib keldi. Bu yerda To'xtamishxonga aloqador xabar ola bilish uchun atrofga josuslarni jo'natdi. Temurning odamlari To'xtamishxonning 2 josusini ushlab, To'xtamishxon haqida ma'lumot oldilar. Bu ikki josusning gaplariga ko'ra, Temurni katta qo'shin bilan kelganidan To'xtamishxonning xabari bor. To'xtamishxon esa buni bilishi bilan o'ng qanot va chap qanotni birlashtirib, Qamish ko'lida to'xtab atrofdan askarlar to'pladi. Amir Temur daryodan o'tib To'xtamish turgan joyga yetib keldi va nihoyat ikki qo'shin ro'para-ma-ro'para turishardi. Kuchli yomg'ir yog'ganligi uchun qo'shinlarni harakat qilishlari cheklangandi. 6 kundan so'ng havo ochildi. 1391-yil 20-iyun kuni qo'shinlar bir-biriga yaqinlashdi. To'xtamish qo'shinini odatiy urush qoidasi bo'yicha joylashtirdi. Amir Temur esa qo'shinni 7 qismga bo'lib, har bir qism boshiga shahzodalarni va yaqin odamlarini qo'yib, 7 qo'l deb nom berdi. Markazga 8000 askarni berib, ularga bosh qo'mondon etib Nabiras Abu Bakrni tayinladi. Chap qanotga Umar Shayx Mirzoni, o'ng qanotga esa Miron Shoh Mirzoni joylashtirdi. Temur qo'shinlari yo'lda qiynalganligini, quvvati joyda emasligini bilgan To'xtamishxon zaif bo'lgan Temurni chap qanotiga katta kuchni tashladi. To'xtamish Temurni chap qanotiga kuchli zarba berishga ulgurdi. Chap qanotni o'ziga kelishi, jangni davom ettirishi qiyin edi. Lekin Amir Temurni shaxsan o'zi bu qanotga yetib kelib, Oltin O'rda kuchlarini chekintirishga muvaffaq bo'ldi. Jangdan avval kelishuvga ko'ra To'xtamishga xiyonat qilgan dovulchisi jang davomida To'xtamishni chekinayotgani to'g'risida yolg'on dovul chaldi. Amir Temur esa bu voqea ortidan o'z askarlariga dushman chekinmoqda deya baqirib, yalpa hujumga o'tishga buyruq berdi. Chiqqan palapartichlik natijasida chekinayotgan qo'shinga qo'mondonlik qila olmagan To'xtamish jang maydonini tark etdi. Chekinayotgan Oltin O'rda askarlarini ko'rgan Temur askarlari Alloh deya hujumga o'tdilar. Jang maydon jangiga aylangandi. Qisqa fursat ichida qo'mondonsiz qolgan Oltin O'rda qo'shini tartibsiz holatga keldi. G'alaba Amir Temur qo'shininiki edi. Amir Temur g'alaba orqasidan charchagan qo'shinga 26 kunlik bayram uyushtirib berdi. Askarlarni yanada charchatmaslik uchun To'xtamishni orqasidan jo'natmadi. Jangdan so'ng katta miqdorda o'ljani qo'lga kiritgan Amir Temur Samarqandga qaytdi. Lekin Amir Temur xohlaganini qo'lga kirita olmadi. Uni nishoni To'xtamishxon edi. Afsuski, uni qo'lga kirita olmagandi. Shu sababdan to'liq g'alaba uchun yana Oltin O'rda ustiga yurish qilish kerak edi. To'xtamishxon Temurga qarshi jangda yengilgandi, faqat qo'lga tushmadi xolos. To'xtamish bu mag'lubiyatdan keyin ham Oltin O'rdadagi hokimiyatini nazorati ostida ushlab turdi, lekin mamlakatni sharqiy qismini yo'qotgandi. Ba'zi odamlar aytganidek, Temur Buyuk Rossiya davlatini qurilish uchun sabab bo'lmadi. To'xtamishxon knyazliklar orasida muvozanat siyosatini davom ettirdi. Moskvani o'z tomonida turishi uchun Nijni Novgorodni Moskva knyaziga tortiq qildi. Moskva knyazi Vasiliy bu lutfdan nihoyatda xursand bo'ldi. To'xtamishxonni qarorgohiga ko'pdan-ko'p hadiyalar bilan borib, To'xtamishxonga tobiya ekanligini bildirdi. Moskvadan so'ngra Litva va Polsha tomonlarida o'z qudratini kuchaytirish uchun bir qancha ishlar olib bordi. 1393-yil Lexiston qirolligiga jo'natilgan bir yorliqda Moskva bilan o'rtalarida talash bo'lib turgan bir qancha yerlarni berish evaziga Oltin O'rda davlatiga tobe bo'lishni va yillik o'lpon to'lab turishni talab qildi. Bu nimani ko'rsatmoqda? Slavyanlar ustidan To'xtamishxonning qudrati davom etganini ko'rsatmoqda. To'xtamishxonning yana bir qilgan muhim ishlaridan biri Misr mamluklari bilan iliq aloqalar o'rnatdi. Bu yerdagi maqsad Oltin O'rda va mamluklar dushmani bo'lgan Amir Temurga qarshi birlashish edi. To'xtamishxon 1393-yil 1395-yillarda Misrga 2 marta elchilar hay'atini jo'natadi. Misr sultoni Barkuk bu elchilarni xush kayfiyatda kutib olib,
u aloqalarga iliq munosabatda bo'ldi. Hatto bu ittifoqqa Usmoniy sultoni Yildirim Boyazidni qo'shish uchun bor g'ayrati bilan harakat qildi. Lekin u paytlarda Sultan Boyazid salibchilar bilan jang qilayotgan edi. Shunday qilib To'xtamish mamlakat ichidagi siyosiy kuchni kuchaytirib, yana Kavkaz tomonlarga yurishni boshladi. To'xtamish yuqoridagi ishlar bilan band ekan, Amir Temur yana bir bor safarga chiqdi. Mazandarodan boshlab Bag'dodgacha yurdi. Mardir ustidan Gruziyaga kirdi. Aslida Amir Temurni bu safari Ankara jangigacha bo'ladigan safarni boshlanishi edi. Temur Tiflisga yurdi. U yerdan Tiflisga yaqin shaharlarni ham bosib oldi. Temur Gruziya atrofida ekanligida To'xtamish xonni askarlari Ali o'g'lon, Ilyos o'g'lon, Alibek va bir qancha amirlar boshchiligida Darbanddan o'tib Shirvon shahrini bir qancha joylarini talon-toroj qilganliklarini xabari keldi. To'xtamish xonni askarlari ustiga yuborilgan tezkor guruh ularni chekintirishga muvaffaq bo'ldi. Amir Temur qishni o'tkazish uchun Mahmudobodga keldi. Butun askarlari shu yerda to'planishni boshladi. Qishni o'tkazish uchun bu yer tanlangandan so'ng Amir Temur sultoniyadagi haramini va yaqinlarini Mahmudobodga olib kelishni buyurdi. Tez orada butun harami va farzandlari Mahmudobodga keldilar va qishni bu yerda o'tkazdilar. Qishni oxirida Temur To'xtamishni ustiga yurish uchun tayyorgarlikni boshlab yubordi. Qo'shinni tartibladi va butun lashkarlarga hadiyalar tarqatdi. Haramini sultoniyaga qaytarib yubordi. 1395 yili mart oylarida Amir Temur To'xtamishga elchi qilib Shamsiddin al-Mahdiyni yubordi. Elchi Darbanddan o'tib Dashti Qipchoqda To'xtamish xon bilan ko'rishdi. Amir Temurni so'zlarini va maktubini To'xtamish xonga yetkazdi. To'xtamish xon elchini gaplaridan ta'sirlanib, sulh tuzish umidida edi. Lekin amaldorlarning ta'siri ustida fikri o'zgarib, juda qo'pol uslubda maktub yozdi va Temurga jo'natdi. Shamsiddin al-Mahdiy To'xtamishning so'zlarini va maktubini olib orqaga qaytdi. Keltirilgan maktubdan Temur g'oyatda g'azablandi. Qo'shinga jang uchun tayyorgarlikni buyurdi. Temurni qo'shini ko'pligi haqida tarixchi Sharofiddin Aliyazdiy shunday ta'riflaydi. Samur irmog'idan Kaspiy dengizigacha bo'lgan 30 kilometrlik ulkan hududni Temur askarlari to'ldirib turardi. Yana tarixchining so'zlariga ko'ra, Chingizxon davridan buyon dunyo bunday katta qo'shinni na ko'rgan va na eshitganlar. Amir Temur o'z askarlarini yanada sadoqatli bo'lishlari uchun to'xtovsiz ravishda hadiyalar tarqatdi. Qo'shin navbatma-navbat Darbanddan o'tishni boshladi. To'xtamish vaziyatni o'rganish uchun Temur elchisini orqasidan josuslarni jo'natdi. Josuslar Amir Temurning qo'shinini ko'rib shoshib qoldilar va tezda orqaga qaytdilar. Josuslar To'xtamish xonga Temur juda katta qo'shin bilan kelmoqda deya xabar berdilar. To'xtamish bu xabardan shoshib qoldi va ishongan qo'mondonlardan biri bo'lgan Qazanchinni katta qo'shin bilan Temurga qarshi yubordi. Temur bu kelgan qo'shinni yengib daryo bo'yiga yetib keldi. To'xtamish xon askarlari terek bo'ylarida to'plandi. 1395 yil 14-may kuni ikki qo'shin qarama-qarshi turardi. Ertasi kuni ikki qo'shin jang qilishni boshladi. Temur qo'shinni Qunduzcha jangida 7 qo'l taktikasi bilan joylashtirgandi. Amirzoda Muhammad sultonni eng katta bo'limga qo'mondon qilib tayinlagandi. Bu orada dushmanni chap qanotidan bir shaxs bir xabar keltirdi. To'xtamish xonning o'ng qanotida Kunchi o'g'lon, Bekyorug' o'g'lon, Dovud Sofiy kabi kuchli qo'mondonlar borligini, ularni hammasi Amir Temurni chap qanotiga hujum qilishlarini bildirardi. Bu xabarga binoan Amir Temur chap qanotni kuchaytirib, To'xtamish xonni o'ng qanotiga qarshi qattiq jang qildi. Buning ortidan To'xtamish xonni o'ng qanot qo'shinlari mag'lubiyatga uchrab chekinishni boshladi. Temurning bir qismi askarlari qochgan Oltin O'rda askarlarini ta'qib qilishdi. Oltin O'rda askarlari turgan joygacha ta'qib qilishgach, so'ngra ortga qaytdilar. Shundan so'ng To'xtamishni qo'shinlaridan markaz va chap qanotdan Temurning qo'shinini markaziga hujum uyushtirildi. Bu hujumni Temurning eng kuchli qo'mondonlari tarafidan bartaraf etildi. Ularga yordamga kelgan Temur askarlari To'xtamishni askarlarini o'qlar bilan ortga chekintirdilar. Natijada To'xtamishni qo'shini yengildi. Jangni o'tkazganini anglagan To'xtamish va Jo'ji ulusidan kelgan o'g'lonlar, amirlar va noyonlar ortga chekindilar. To'xtamishni qo'shinidagi Ko'nchi o'g'lon, Isobe, Yahyo xo'ja kabi qudratli amirlar bu jang uchun katta kuch sarflagandilar. Juda qattiq bo'lgan bu jangda Amir Temur g'alaba qozondi. To'xtamish xon ikkinchi marotaba mag'lubiyatga uchragandi. Jangdan so'ng Temur To'xtamishni ta'qib qilish uchun askarlarni jo'natdi. Boshqa tomondan esa jangda qahramonlik qilgan askarlarga hadiyalar berdi. Qo'lga kiritilgan katta o'ljalarni poytaxt Samarqandga jo'natdi.
Temur yonida bo'lgan Urusxon o'g'li Qorajak o'g'lonni O'zbek bahodiri bilan birgalikda Oltin O'rda hukmdori bo'lish uchun yordam berdi. Qorajak o'g'lon butun Oltin O'rda askarlarini to'plab, mamlakat yaxlitligi uchun harakat qildi. To'xtamish xon esa yonidagi oz odam bilan Balgar tomonlarga chekingandi. Atrofidagi butun askarlari esa tarqab ketgandi. Bekyorug' o'g'lon va Toshtemir o'g'lonlar qochib qolishgandi. Temur Oltin O'rdadagi bir qancha shaharlarni talon-taroj qildi. Amir Temur qo'shinni ikkiga bo'lib, butun mamlakat bo'ylab Bekyorug' o'g'lonni qidirishni boshladi. Qo'shinni birinchi qismi Moskvagacha borib shaharlardan o'lja yig'dilar. Ikkinchi qismda esa Ozarbayjon hokimi bo'lgan Mironshoh va Amir Shahonjoh boshchiligida Qrim, Qora dengiz, Azoq dengizi atrofidagi shaharlarni talon-taroj qilishdi. Shunday qilib Amir Temur To'xtamish xonni qo'lga kirita olmadi. Lekin Oltin O'rdani asosiy ustuni bo'lgan o'ng qanot va chap qanot va tijorat shaharlari bo'lgan mintaqalarni vayron qilgandi. Bir qancha vaqt bu yerlarda savdo-sotiq ishlariga nuqta qo'ydi. Bu mag'lubiyatdan so'ng Oltin O'rda davlatini parchalanish tezlashib ketdi. 1396-yildan 1400-yillar orasida Temur tomonidan Oltin O'rda hukmdorlari saylanib turdi. To'xtamish xon va Amir Temur o'rtasida bo'lib o'tgan janglar haqida to'plagan ma'lumotlarimiz shulardan iborat edi. Agar video yoqqan bo'lsa, albatta like bosing. Kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. O'z izohlaringizni kommentariyaga yozib qoldiring. Keyingi ko'rsatuvlarda ko'rishguncha, salomat bo'ling.